Hatto ko'pchilik qizlar eplolmagan ishni mana biz epladik, oson bo'ldik. To'ydan keyin aqlli bo'lib yashaymiz. Да! Ko'p yashanglar, baxtli bo'linglar. Ikkita dugonaga uylanib yaxshi qildik-da. Ular ahil bo'lsa, bizani qulog'imiz tinch bo'ladi. Baraka toping, qizim. Boya qilgan ovqatingiz biram shirin chiqibdi. Доставка larni ham мусор i ko'payib ketibdi, tashlab keling. Shuni indamasdan tashlab kelsang olasanmi? Yo'qol. Voy, o'zim o'rgilay, saramjon kelinim ko'z tegmasin. O'rtog'im rosa ham порядочный, oyijon. Ko'rdingizmi mana? Onangga qara, san nima ovqat доставка qilganimni aytib berding? Nima? O'zing nimaga oyijon oldida shkafimni ochasan? Зато erga tegishcha o'zingni sipon yoqib qo'yganingni aytganim yo'q-u. He, mana basharingni operatsiya qilib to'g'irlab olganingdan eringni xabari bormi? Между прочим, man klublarda likillab yurmaganman. Зато man 10 tasini sog'ib-sog'ib bitta lohiga tegib olmaganman. Ibi ular yeb qo'ydik-ov. I, o'zimiz ham olib olmasmiz-u. Bilmaganga halol.